Assalomu alaykum, obunachilar. Navbatdagi prispimizni sotdik. Bugungi sanagisi 2025-yil 5 noyabr kuni bu prispimizni topshiryapmiz. Bu prispimiz razmeriga keladigan bo'lsak, 1.30 ga 2.30 bo'ldi, bort variant bo'ldi. Bu prispimizni Qoraqalpog'iston Respublikasi Mang'itga berdik. Bu prispimiz razmeriga risollar traktor prisp risolidan bo'ldi, 15lik Nexia balonlar bilan. 1 tonna 600 lik qalin zamoklar, заводской фаркоп lar bo'ldi. Kovot фаркоп lar. DVD bilkasi, bir de kuzov nomeri. Qoraqalpog'iston Respublikasi Mang'itga berdik. Bizlar manzilimiz Xorazm viloyati Hazorasp tumani, Damas zavodi yonida. Kimga shunday prisplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimiz qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Uni narxini keladigan bo'lsak, 9 million 400 ga фаркоп i, 8 million 400 ga фаркоп i elektromontajlar bilan berdik. Mana shu справка si. Kimga shunday prisplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimiz qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda prisplarimiz bor. Sog' bo'ling, salomat.